Farsi, anh, Dardir, anh, Dardir, anh, yani, uzlarına, bir kuni solmon forsiy roziyallohu anhu birodarlari abu darda roziyallohu anhuning ziyoratlariga bordi qarasalar abu darda roziyallohu anhu ibodatga ajrab chiqqan ya'ni o'zlarini hayotlarini faqat ibodatga bag'ishlagan ayollariga ham e'tibor bermaydi o'zilariga ham e'tibor bermayi bir, bir ahvolda shunda solmoni forsiy aytdilarki inahaqan ولنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا فاعطي كل ذي حق حقه وقد أقره النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك بقوله شندة سلمان الفارسي أبو درد رضي الله عنه قائد تلاركي سينز من قد رب بار وزين نحق بار أحلى ايولين حقا بار سينز من حرب حق إجاسنا haqqini berib qo'y dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi so'zni eshitib iqror qildilar to'g'ri aytibdi dedilar slmoni forsiyga chunki bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ta'limlarini gapirgandilar salmoni forsiy roziyallohu anhu shuning uchun dinda musulmon kishi mo'tadil bo'ladi diniga mo'tadillik bilan amal qiladi shunda istiqomatda bo'ladi dinida bardavom bo'ladi oxirigacha va horib charchab qolmaydi hatto nafil ibodatlarini ham mo'tadil qilish kerak charchaydigan darajada qilmaslik kerak kechasi bilan ibodat qilib ibodat qilib bomdodga uxlab qolmaslik kerak asosan muhtaram azizlar bu mo'tadillik islom dinining xususiyati va shiori ekanligini esimizdan chiqarib qo'ymasligimiz kerak yana rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki sizlardan ortalaring o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsasini mumin birodari uchun yaxshi ko'rmagunicha mumin bo'la olmaydi dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir mumin birodaringizga nimani ravo ko'raydigan bo'lsangiz o'zingizga solib ko'ring shu narsa sizga yoqadimi yoqmaydimi mumin musulmon birodaringizga to'g'ri nasihat qiling samimiy bo'ling unga bir zarar kelib qolmasin uning boshiga bir fitna kelib qolmasin musulmonlar bir biriga yaxshilikni ilinishi kerak doimiy ravishda